qahramonimiz bor-da, qatnashdik, sovg'amiz bor. Qatnashmas ekanlar. Kech qoladi. 5 minut vaqtingiz olardim. Yo'q. Dars kech ketgan ekan. So'ronamiz bor-da, qatnashib ko'rasizmi? Qatnashib ko'rasizmi? Sovg'a beramiz kitob. Hamma darsga kech qolar ekan. Kitob o'qish yoqadimi? Yo, yoqmaydi. Nimalarni yoqtirasiz kitob o'qish yoqmasa? Televizor ko'rish yoqadi. 14-fevral Xalqaro kitob ulashish kuni munosabati bilan Talabalar shaharchasiga tashrif buyurdik va yoshlarni kitobga bo'lgan qanchalik qiziqishlarini bilib olish maqsadida ularga savollar beramiz. Savollarimizga to'g'ri javob bera olishsa, kitoblar sovg'a qilamiz. Oxirgi marta qanaqa kitob o'qidingiz? O'tmishdan ertaklar. Yozdi. Shamol ortidan yugurib. Qirg'iziston xalq yozuvchisi chingiz aytmadik-da, qiyomat nomli asar. 2 oy cho'p qoldi, 2 ish ko'rasan o'qigan, tugatganman. Yozda o'qiganingni oxirgi marta. Ancha bo'ldi, anchadan beri o'qiganim yo'q edi. Chora qushi. Zo'r kitob. Ha, kecha tugatdim. Ota Ulug'bek hamda. O'tgan kun tugatdim. Voy, zo'r. Motivatsiyaviy kitob bor, ne tupi degan. O'sha. So'ri ko'shin zakoni vash. Yaqin tugatdim, o'zi oila qadri degan kitob. Zo'r. Men savol javobli. Biologiya masalan. Ikki imperiya to'qnashuvi katta o'yin o'qiyapman. Qancha bo'ldi? Hali ham o'qish davom etasizmi? Ha, yarmidaman hozir. Oxirgi marta esimda yo'q. 1 yil o'qib qoldim. 1 yil. Umidning 5-mart. Qachon? Qancha bo'ldi? 2 haftacha bo'lib qoldi. Gadi fotof. Qancha bo'ldi? 3-4 yil bo'lib qoldi. Aha, jadidchilarni taniysizmi? Taniyman. Sana bera olasizmi? 5 ta sana bersangiz zo'r kitob sovg'a qilaman. Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Abdulla Avloniy bor. Abdulhamid Cho'lpon, Abdulla Qodiriy, Mahmud Xo'jabekov, Munavvar Qori Abdurashidxonov, Ismoil Qasprali. Cho'lpon, Abdulla Qodiriy, Abdulla Avloniy, Fitrat. Yo, 5 ta sana olmayman. Xo'p, Abdulla Qodiriy, Abdulla Avloniy, Fitrat, maktab boshqa Behbudi, Munavvar Qori Abdurashidxonov. 5 ta? Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Mahmud Xo'jabekov, Avloniy va Usmon Nasir. Jadidchilarni taniysizmi? Kimmi? Jadidchilarni. Yo'q, yo'q. Demak, Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Fitrat, Abdurashidxon. Rahmat. Jadidchilarni taniysizmi? Abdulla Avloniy. 5 ta sana bering. 5 ta. Ha, mayli. Jadidchilarni taniysizmi? Abdulla Avloniy, Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, keyin Abdurat Fitrat. 5-inchisi? Behbudi. Jadidchilarni taniysizmi? Abdulla Avloniy, Qodiriy, Cho'lpon, yana Behbudi, Usmon Nasir. Rahmat. Yoshlarga kitob o'qish uchun qanaqa maslahat bera olasiz? O'zini xohishdagi kitob o'qishni tavsiya qilaman. Menimcha kitob o'qishni jahon adabiyotidan emas, menimcha o'zimizni milliy adabiyotimizdan boshlaganimiz ma'qulroq deb o'ylayman. O'zlari qiziqish kerak birinchi o'rinda. Qiziqmasa baribir o'qigisi kelmaydi. O'zingizga qanaqa maslahat berasiz kitob o'qimasdan zo'r ko'p o'qishlar uchun? Maslahat berib yuboring bir ikkita. Endi o'ziga yoqqan badiiy asarmi? She'rlardanmi? Avvalambor atrofga shu o'ziga mos keladigan, o'qiydigan bolalar yig'ish kerak. Telefon apparatlaridan aqlni foydalanish o'rganish kerak-da, ota-ona tarbiyasini olishga harakat qilish kerak. Kitob o'qish hammaning fikrini kengaytiradi. O'shaning uchun ham kitob o'qish bizga kerak. Boshqa davlatga bormasdan ham o'sha davlatdagi holatni kitob o'qish orqali ham bilib olishimiz mumkin. Masalan, charchagan payt nimadandir, charchagan payt dam olmoqchi bo'lsa, kitob o'qish kerak. Qancha odam kitob ko'p o'qisa, o'shancha razgovori, o'sha ishi boshlaydi. Ko'p odam turmus bo'lib qoladi-yu. Kitob o'qisa, o'shanda improv bo'lishga yordamlashadi. Elektron kitoblarni o'qiganda esdan chiqib ketadi. Keyin ham odamda uyqusi kelib qoladi. O'shaning uchun qayerda o'qigani miyada xotirada joyida qolib ketadi. Xo'p, birinchi navbatda adabiyot o'rganish kerak, tarix o'rganish kerak, o'zini yo'nalishini o'rganish kerak. O'shaning bo'lsa qiziqadi ham o'qishda. Ma'noli. Qiziqtiradigan narsa bo'lish kerak-da, unga kirdimmi, men o'zi o'ylashim kerak. Oxirida nima ularga, buni taqdir nima bo'lar ekan yoki bu nima bo'lar ekan deb. Sizga kattakon rahmat qatnashganingiz uchun. Kitob o'qishda davom eting, charchamang.